qarang, o'sha folbinlar, chiroq yoqadiganlar, kinna qiladiganlar bular jinlar bilan shartnoma qilgan bo'ladi. Ular jinlarga atab qon chiqarishi, ya'ni tovuq so'yadi, u bu narsa so'yishadi va tanani qonlaydi-ku, har qonlaganda tanaga jin qirg'izadi. Ular shartnomasi jinlar bilan bo'ladi. Lekin qaysidir ma'noda ularning intuitsiyasi ochiq bo'ladi, lekin baribir ularning shartnomasi jinlar bilan. Ya'ni aytganini qilmasa ularni kasal qiladi jinlar, har narsa qiladi. O'shaning uchun ularga tushuntirish kerak, buni to'xtatish kerak. Yaxshi, endi hozir bu kanallarga javobgarlar chiqdi. Endi hammasini men identifikatsiya qilaman. Tubdinka ma'lumotlarga asosan efirni tanasan yuzini maska va gologrammalar ko'rsatsin. Baxtigul bu yerda nechta mavjudot bor? Pastki qora dunyo vakillari, kosmiklar nechta? Ko'ring. Hop, 36 ta qora bor. Qolgani kosmiklar. Jami 45 ta bor. 45 ta. 9 tasi kosmiklar ekan. Yaxshi, demak bular bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsanlar. Hudud ichidan boshliqman degan bir qadam oldinga chiqsin. Pastki qora dunyo vakillaridan chiqadi, undan keyin kosmikdan chiqadi. Qaysi biri chiqdi? Eng kattasi chiqdi. Ko'rinyaptimi sizga? O'zingizga ham. Rosa ko'p-ku. Sanab bo'lmaydi bular. Ko'p rosa. Yaxshi, assalomu alaykum, xush kelibsan. Alloh hammaga ism bergan, sen ham isming bilan murojaat qilishimni xohlasang, ismingni ayt. Ismini aytsin, bu kim ekansiz? Baxtigul so'rang. Sanchomi? Sancho? Oti bor-da, qanaqadir otning ustiga chiqib qolganda Sancho deydi. Sancho degan kinolar ko'p ko'rgansizmi? Sancho, Don Kixot va Sanchodan eshitganman, eshak ustiga minadi. Yaxshi. Demak, xush kelibsan Sancho. Demak, hududga qachon kirgansan? Opani tanasiga qachon kirgansan? Bitta rostini aytsin, agar rostini gapirmasa, shu hududda yonadi, kuyadi. Chunki bu hudud opaga tegishli. Sen esa bu hududda mahbussan, borliq qonunlarni buzgan holda kirib olgansan. Agar rost gapirmasang, seni nurkushlarga berishim mumkin. Xo'p, gapirsin, qachon kirgan? Yoshlikdan birgaman debdi. Xo'p, vaqt intasi bo'yicha orqaga qarab yuramiz. Siz ham yurasiz, bo'lgan voqea hozir ko'z oldingizga keladi, o'shani aytasiz. Demak, vaqt intasi bo'yicha orqaga qarab yuramiz. Shu mavjudotlar opaning energetik tanasiga kirgan vaqtdan ozgina oldinga yuz bergan voqea hodisalarni ko'ramiz. 1-2 qayting. Balki bolalikda, balki o'smirlikda qanaqadir voqealar bo'lgan, ko'z oldingizga keldi. Nima voqea keldi? Mast kishi orqamdan qulab ketyapti. Nima qilib ketdi? Mast kishi ko'rdimda uzoqdan. Ha, malades. Necha yoshsiz? Necha yoshda edingiz? 5-6 yosh yoki 5 yoki 6. Malades. Zo'r, Keyin nima bo'ldi? Ustida qilib ketmadimi? Kuchli qo'rquv bor. Kirib qo'shib ketganman. Yaxshi. Baxtigul shu holatga kirganmi bular? Ko'ring. Nima qilib ketganman deydilar? Kekirib, qayt qilgisi kelib, qanaqadir mazasi qochganigan. Kirmasdan anaqaga qochibdimda, qo'shnimiz uyiga kirib ketganman. Uyimizga ham kirmasdan qo'shnimiz uyiga qochib ketyapman. Kuchli qo'rquv borda. Anaqa ham bormi? O'shanda yiqilganmiz, oyog'ingiz oqsoqlanib qoldimi? Yiqildingizmi? Oqsoqlanish holat ko'rinyapti-da. Anaqa tizzam shilinib qoldi. O'zi kishi menga qaramayapti. Men o'sha kishini ko'rib qochyapman. Yiqildim, oyog'im ikkita tarafdan tirnaldi. Qattiq baqirib yig'ladim-da, uyga kirmasdan biz uyimizga qarab kelyapti. Kishi shuning uchun ikkita qo'shnimiz orasida teshik borda, eshik. Qo'shnimiz uyga kirib burchakda o'tiribman, qaltirab, sovqotib, rosa kuchli qo'rquv. Tanam anaqada rosa qo'rqyapman. O'zimda ham bor, anaqa butun tanam qaltirab ketdi. Xuddi o'sha paytda bor. Qaltirab. Demak, shu holatga kirgan Baxtigul? O'shanda ham kirgan, lekin ona qornidan kelgani ham bor, lekin o'shanda ham o'sha juda kuchli bo'lib kirib olgan. Keyin onangiz mamnaqa bo'lganmi? Xostiga homiladorlik paytida qanaqadir oyoqda oqsoqlanish bo'lganmi, yiqilganmilar, shunaqa holatingiz yetmaganmilar? Onamda aytmagan. Lekin uzoq yo'lga borib, uzoq peshqo'm yurib ishga borganda hali. Keyin oyog'im og'ridi durdi hali, oyoqda og'rib qolgan chap tarafida. Og'rib qolgani, onada oyoq. O'sha ona qornida paytida ham bo'lgan, qanaqadir uch turali holat ko'rinyapti. Og'riq bor-da, o'shdan bu og'riq bor onani oyoqlarida, qanaqadir og'riqdan nolishmi, charchoq bor. Shu даже yotgan joyimda men oyoqlarim tortib olib ketyapti, men tomir tortib, o'ng oyog'im, chapim shunaqa tortib og'riyapti. Oyoq og'rig'ida muammo bilan kirganda o'sha. Lekin u indamay turibdi, tomoqda tiqilish qilib, asosiy biz Sancho kirgani o'sha mast kishi qo'llab kirgan, lekin ona qornidan bo'lgan o'tgan asosiysi. Shuni hisobiga kelganmi bu? Ajdoddan kelganmi? Ajdoddan? Shu o'shani hisobiga qo'rquv kuchayib, yana ham kirib olyapti-da, tanada ko'payapti. Yaxshi. Demak, o'sha vaqt intasi bo'yicha joyimizga qaytamiz va endi mana shu mavjudotlar tanaga kirgandan beri opani tanasiga, sog'ligiga, munosabatlariga
hamda pul yo'llariga va jamiyatdagi rivojiga qanaqa ta'sir ko'rsatyapti? Javob bersin. Bular qanaqadir kasallik, jismoniy kasallik holatini ko'p bergan, qo'rquv holatini bergan. Keyin yig'i holati juda ham ko'p bo'lgan. O'sha azizlar hayotlarida yig'i qanaqadir o'lim qo'rquvi, hayotini xavfsizlik bu quvlaganda ham shunaqa qo'rquv bo'lgan-ku. O'shanaqa xavfsizlik qo'rquvi, o'zini nima deydi, o'zini kelajagidan qo'rquv holati. Shunaqangi bilmayman, juda ko'p qo'rquv bergan, yig'i berganda, yig'i bergan bolaga. Keyin ko'ngil to'lmaslik o'zidan qanaqadir o'sha вообще yuragimda qattiq yig'i ko'tarilib ketyapti-da. Juda ham yig'i ko'p bo'lgan bularning hayotlarida. Vibratsiyani juda tushkun past kayfiyatga olib kelgan, keyin oyoqlarida og'riq bergan. Charchab sudralib qolganday charchoq ishlash holatini beryapti. Keyin o'lim holatlarini bergan bolaga. Mana farzandlari anaqani vaqtli o'sha o'limida ham aynan qoralar qanaqadir zanjir bor-da, o'sha bularda bilasizmi? Zanjir bor-da, o'sha kuchli sehr qilingan o'limga o'xshash holatdagi zanjir bor-da. Aynan shularni beryapti. Ketma-ket o'lim holati zanjirini beryapti. O'sha yig'i o'limlarga o'sha qoralar sabab bo'lyapti aynan. Bunaqa nima deydi? Ajdodlardan kelganlar bor-ku, shular ajdoddan boshlab o'sha o'lim holatini beryapti-da. Hayotga xavf holat ma'nosini keyin pul tomonlama o'sha keladi, pul qanaqadir barakasizlik holati. Keyin tanada o'sha jismoniy tanada kasalliklar ko'p holatini beryapti. Qaltiroq bo'lib qoladi tanada. To'satdan qaltirash, keyin uyquda halovat yo'q bo'ladi, bilmayman, qora narsalar bosadimi, osmonga uchirib ketadimi, qanaqadir ko'tarib tashlab yuborish holati bo'lganmi sizda? Qoralar olib chiqib ketadi-da. Ko'tarib yerga tashlab yuborish o'sha holatlari bo'lganmi sizda? Shunaqa bo'lganda eslayman, erim bor paytda ham erim ham sabr qilar. Erim ustidan qanaqa qilib pastga tushib ketganman, ustidan oshib pastga tushib yugurib chiqib ketganman ko'chaga. Hech marta shunaqa bo'lganda. O'sha yerda juda ko'p qora, siz uyqungizda halovat yo'q-da, вообще ko'p qorada sizda. Uyquda uxlab ko'tarib o'rnidan turib yugurib ketaveramanda. Uyquda uxlab yotganimda birov просто chaqirsa ham, otim aytsa ham o'rnidan shunaqa yugurib chiqib ketaman. deb shunaqa ko'p bo'lganda menda. Nega bunaqa qilsin? Tanangizda qora ko'p-da, o'shalar beryapti. Chunki uxlamayapsiz, uyqungizda halovat bo'lmayapti, qo'rqityapti bular, o'sha ko'tarib tashlab yuboradi, qo'rqitadi, bosirinqiratadi, shunaqa narsalarni beryapti-da. Charchoq, doimiy charchoq bor sizda. Chunki uxlamaysiz, uxlashga qo'rqasiz siz. Doimiy yoshlikdan shunaqa bor-da. Даже mana eringiz yoningizda bor, shunaqa bo'ladi deyapsiz hattoki. Ko'pligidan-da bular. Yaxshi. Xo'p, demak, eng katta qaysi muammoni bergan gapsin? Hozir kelmayapti. Eng katta qaysi muammoni bergan opaga? Eng katta. O'sha farzand bilan bog'liq holatni bergan. Bunga ham qoralar aybi bormi? Qoralar qo'li bormi bunda? Bor. Vibratsiyani tushirish uchun anaqa qilgan, ularning qo'li bor. Demak, bular olib ketganda xullas, onani o'sha vibratsiyasini tushirish uchun. Yaxshi. Xo'p, demak, bu joyiga qaytib turadi. Endi kosmik chiqsin, eng kattasi chiqsin kosmikda. Xo'p, ismi kim ekan, qachon kirgan hududga va qaysi muammolarga sabab bo'lyapti? Maktabdami? Maktab payti 10-11 sinf holat ko'rinyapti. O'sha paytda qanaqadir tushkun holatmi, nimadir yetishmovchilikmi, qanaqadir xohlagan narsani olmaslik, kiyim, qiz bolani kiyimi ma'nosida o'zi bo'lyapti-da. Shunaqa holatda kirib bo'lganmi sizda maktab payti qanaqadir bitiruv oqshomimi, nimadir xohlagan kiyimingizni ololmayapsiz, xafa bo'lyapsiz, bo'lganmi shunaqa sizda? Maktab payti ko'rinyapti. Ko'ylak olib kelganlarda ham anaqa tiktirgan ko'ylak kattaroq kiyib qo'ygan. O'shanda rosa xafa bo'ldi. O'sha holat ko'rinyapti-da, o'shanda kirib olgan bu. Qanaqadir xafalik bo'lgan, o'sha Allohdan so'ragan xafalik holati bo'lgan, tushkunlikka tushgan, o'shanda kirib olgan, do'stingman, yoningdaman degandek kosmiklar kirib olgan. Sovuq energiya beryapti. Tushkunlik aytadi, sovuq energiya. Qaysi muammo bo'lyapti? Nima? Yaxshi. Xo'p, bo'lmasam, endi mana shu mavjudotlar sizga shuncha muammo bergan ekan, mana shuncha yig'alar bergan ekan, zanjir holatida, mana shu o'lim holatlarini ham bergan ekan, chunki shuncha vibratsiya tushsa, sizdan energiya olganda bular. Demak, farzandingizga ham bular sababchi bo'lgan ekan. Bulardan qutulishni xohlaysizmi? Xohlayman.
kerak. Ongi ravishda qaror qiling, qaror qilaman, hammang tanamni bo'shatib qo'yaring, bu meni tanam, bu meni hududim deb ayting. Ongi ravishda qaror qilaman, mening tanam, mening hududim. Hammang chiqib ketishingga ruxsat beraman. Молодец, zo'r. Xo'p, endi ongi osti kelsin, Azdopan ongi ostini chaqiramiz. Kelsin. Keldimi Baxtigul? Qanday holatda keldi? qorayib ketgan. Yaxshi. Ongi ostini tanasidagi hamma o'ziga begona bo'lgan energiyalar yechilsin tanalar va koinotdan men yuqori darajadagi kuchli energiya chaqiraman, kelsin, butun tanasini yuvsin energiya. Shunaqangi energiya kirsin tanasiga, energiyasi oshsin, o'ziga ishonchi oshsin, tanasida energiya ko'paysin va ko'rinish katta holatga kelsin. Bu mavjudotlar oyog'ini tagida chumol deb qolsin, o'zgarsin holati. Hop, o'zgardimi? O'zgardi. Yaxshi, bunga gapim, sen bu hududni egasisan, sen bu hududni poshosisan. Seni izningssiz, seni ruxsatingsiz bironta ham mavjudot sening tanangga kirishi mumkin emas. Chunki bu borliqda qonunlarga zid. Alloh bizni bekorga yaratmagan. Toza energetik tanada yaratgan. Qaysiki biz missiyamizni, vazifamizni bajarishimiz uchun yaratgan. Va bu mavjudotlar demak so'roqsiz bu tanaga kirgan.